quyosh tutilgan kun qishloqda xunuk gap tarqaldi emishki yakkabuloqlik boborayim go, ham qishloqlari bo'lmish sobir polvonning qonini ichmoq qastida yurganmish u meni tuproq qorib ketdi endi men uni qizil qoniga belayman pichog'im qayroq ustida o'chim to'sh ostida deganmish sobir polvon bu gaplarni keng hovli o'rtasidagi supada yonboshlagan ko'yi qontalash o'ng manglayini silab silab xayolchan bir tarzda tinglarkan avzoyidan ne voqea yuz berganini hali zamon oshiqmay to'kib soladigandek edi boshda ya'ni jo'ralari hovliga gurullab kirib kelishganida shu istagi yo'q emasdi so'ng birdan aynidi og'ziga tikila tikila birin sirin supaga joylashayotgan yigitlarning nigohlarida hamdardligu xavotirdan ko'ra qiziqish alomatlari kuchliroq ekanligini sezgach voqeaga sabab bo'lmish qo'shni qizning chaynashlaridan hadiklandi boz ustiga qiz g'anim oiladan bir ko'rpada tepkalashib ulg'aygan tog'asi bahromning qotili vahobga jondek singil hodisani eshitgach yigitlarning har balo deb vaysashlari turgan gap shu topda sobir polvonning ortiqcha gap so'zlarga tobi yo'q ko'nglida kechayotgan g'aroyib bir tuyg'udan taajjubda edi buni qarangki kechagacha mavjudligini bilishniyam sezishniyam istamagan qiz xayolidan ketmay qolgandi dastlab boborayim govning tungi tajovuzidan cho'chib buni shunchaki xavotirga yo'ygandi tunda har ehtimolga qarshi uch bor qizning hovlisi atrofni aylanib kelishi shundan edi ammo tongda darvozasi oldini supurib yurgan qizni ko'rgach ich iç ichidan nimadir gupurayotganini aniq his etdi nechun u ko'ziga bu qadar issiq ko'rinyapti demak ko'nglida xavotirdan bo'lak yana nimadir uyg'onibdida axir o'rtada hech bir kuch yiqa olmaydigan adovat devori savlat to'kib turardiku nahotki u tongda qizning birgina kulib qarashidanoq yemirilib tushgan bo'lsa supani to'ldirib o'tirgan yigitlar esa uning holi joniga qo'ymay tinmay savolga tutishadi ayt nima bo'ldi o'zi nega u qutirib yuribdi nima og'zingga talqon solganmisan sobir polvon esa chuqur xo'rsinib so'zlamoqqa unchalik oshiqmaydi kecha qiz tutzordan o'qday otilib chiqqanida o'rtadagi adovatni o'ylamaganini aniq eslaydi boz ustiga vaziyat ortiqcha o'yga izn bermagan qiz og'ajon qutqaring deya avval qichqirdimi yo keyinmi har holda jon holatda quchog'iga otilgan ojizaning harakatidan lolu hayron bo'lib turganida kutilmaganda tutzordan boborayim gov yugurib chiqadi oyog'ida rangi uniqqan kirza etik yoqasi yirtilgan xunuk basharasi timtalangan bamisoli quturgan itday dahshatli vajohatda bostirib keladi sobir polvon bag'riga suqilgan qizni o'zidan chetlatib beixtiyor boborayim govga bet bo'ladi qiz esa chinqirgancha uning ortiga bekinadi boborayim gov yomon so'kinadi yigitning yelkasi osha qo'l cho'zib qizni tutmoqqa intiladi undan ter vino tamaki va yana alam balolarni isi anqirdi u laqabiga yarasha hukizdek kuchli edi sobir polvon miqtiroq bo'lsa-da, undan baquvvat ham yosh edi birinchi hamladayoq boborayimni ko'tarib yerga uradi qoq tush yozning jazirama oftobidan dasht yonay deydi tevarakda qimirlagan biror zog' yo'q tizza bo'yi tuproq yo'lda bir biriga tirmashgan ikki gavdayu yolg'iz bir guvoh eshitdinglarmi erta indin quyosh tutilarkan sobir polvondan tuzukroq javob olisholmagan yigitlar allaqachon o'zaro gapga tushib ketishgandi shisha topib qoraytirib qo'yish kerak ekan a qora ko'zoynak ham bo'laveradi a salimni do'konida unaqasidan qolmabdi barini olib qo'yishibdi oxir zamon bo'ladi bo'ladiyu deb chollar qo'rqib yurganmish e toza qiziq bo'lsa kerak o'ziyam a bor quyosh bir zumda yo'qolib qolsa yo'qolmaydi <laughs> <yukalmayde>. yuzi to'silib kun juda xira tortadi ayni shu holatni sobir polvon kecha boshidan kechirgandi ko'kka o'rilagan changdan bir odim narini ko'rmoqning iloji yo'q yiqilsada o'larman ho'kizday qayta va qayta tashlanayotgan boborayim govning ko'lankasini to'zon orqasidan bazo'r ilg'ar nazdida shu sozda ming yillardan beri mushtlashayotgandek edi tiriklik ma'nosini yo'qotgan yashashdan yagona maqsadi sarg'ish qalin tuman orasida harakatlanayotgan qora ko'lankani mav etishdan iboratdek tuyulardi ko'lankaning bu darajada qaysarligidan tobora hayrati oshib borardi allaqanday bir balo edi u churq etmay yopisharkan o'ldiraman deya orasira guldirab qo'yardi tabiiy yigit buni sezmas sezadigan ahvolda emasdi ko'lankani tezroq bartaraf etmoqdan o'zgasini o'ylamasdi kutilmaganda ko'lanka birdan g'oyib bo'lib qoladi yigit yorug'lik istab tevarakka so'ng ko'kka tikiladi quyoshning yuzi kir quyuq chang buluti orasidan yiltillab arang ko'zga chalinadi olam shu hol shu sozda qoladigandek yigitning yuragi uvishadi keyin shuuri sekin asta tiniqlashib ne voqea sodir bo'lganini anglay boshlaydi bu orada to'zon bosilib sobir polvon hanuz chetda dahshatdan qotib turgan qizni ko'radi tuproq orasida o'likdek cho'zilib yotgan boborayim govni keyin ilg'aydi o'lib netib qolmadimikan degan o'yga boradi yo'q raqibi birdan jonlanadi inqillab qaddini tiklaydi engil boshidan shovullab tuproq to'kiladi negadir o'rnidan qo'zg'alishga oshiqmaydi yalpayib o'tirgan yerida goh qizga goh qaq yigitga qahrli tikilarkan sovuq va o'ta qo'rqinchli ohangda deydi butun ikkovingni ham bo'g'izlayman avval seni qanjiq keyin seni sobir polvon ne baloga yo'liqqanini endi sezganday og'ir so'lish oladi tutzor yoqalab keta boshlaydi biroq raqibining hirqi ovozi tinch ketishiga qo'ymaydi ortidan quvib yetadi qanjig'ingni tutzorga olib kirib iskab ket buyog'i juda oz qoldi ulgurolmaysan keyin o'ziyam zo'r narsada maza qilasan lekin u ortiga keskin o'girilarkan izidan kelayotgan qizga to'qnashib ketadi qiz qalqib yigit uning bilagidan bazo'r tutib qoladi qiz kaftlari yigitning ko'ksida yolvoruvchan tarzda deydi qo'ying teng bo'lmang shu bilan ushbu audio kitobni to'la holda audiobook nuqta uz internet magazinidan sotib olishingiz mumkin